Sardor легенда. Suv var. Qalaysan, bovurim? Ana. Yaxshi. Men Onalar, nima meni kanister deb chiqasan? Men tishim yo'q. Men qig'a tilim kerak, Sardor. Tishim yo'q. Ichimga. Sog'lig'ing yaxshimi, bovurim? Assalomu alaykum, Qirg'iziston. Alhamdulillah, shukur. Zerikmayapsizmi, g'ay? Yo'q endi. Молодец, молодец. Meni so'kib chiqdi-da, bu so'kib chiqmadi. Kanister deb chiqdi-da, meni kanister deb. Просто tishim yo'q-da, Sardor tilga da, tilimga to'shog'i. Бардыгын айтты, ал андай эмес. Башкача айтылат dedilar, болбой койду, айта албай койду. Rahmat. Mana tishga nima bo'ldi, tishga? Tishim tushib qolgan yo'q. Nima uchun? Bilmayman, o'sha tushib qolgan ғой, sınıp эле tushib qolgan. Tish qancha turadi, tish? 20 000 turadi bizim pulga. U dollarda qancha bo'ladi? Bilmayman dollar. Протез, 20 men protez salaman, protez, protez. Dur bagati titi bu. 20 000 nima ichida? 20 000 qancha turadi? Ekson. Bizim pulga. 250 dollarmi? Bilmayman dollarni. Bitta mana shu qizga, mana shu opamga, Qirg'izistondan mana shu opamga bitta tish qo'ydirib beramizmi? Hozir nima deysizlar? A? Bizdan yordam so'rab chiqqan shu opamga bir tish qo'ydirib beramizmi? A? Ovqatlar yegan payti duo qilib yesin. Nima deysizlar? Bitta raund battle tashlaymizmi, xalqim? Ehson battle menga emas, mana shu opamga. Qani, bitta aktiv bo'laylikchi. Hamma поделиться, repost bitta gumbillatib bersinchi. Sharro opa, siz qayerdansiz Qirg'izistonda? Bo'ldi bu. Qirg'izistonda qayerdansiz, Qirg'izistonda? Menmi? Jalolobod. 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 Молодец, молодец. O'zbekcha tushunasizmi, o'zbekcha? Tushunaman. Bosing, men sizga bitta battle o'ynab beray. Bosing. Martalar. Bosing. Akalar, men tomonga emas, u tomonga. Kimda moneta bo'lsa, u tomonga mana shu opamga hozir bitta tish olib berib chiqib ketaman hozir. Sizlarni bitta duo qilib yursin. Sizlarni bitta duo qilib yursin. Mana farzandlarimning baxtiga mana shu sog' salomat yursin, mana tishlari tish qo'ydirib beramiz. U tomonga uringlar, u tomonga, menga emas. Uch kishi u tomonga, o'g'lim. Jiyan, salom alaykum, jiyan. Qalaysiz? E, молодец. E, молодец. E, молодец. E, молодец. Ko'p yashanglar, o'g'lar. Ko'p yashanglar, umringlardan baraka topinglar. Alloh rozi bo'lsin, men akalarim. Ye, mashalloh. Ye, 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 ye. Ko'p yashanglar, tog'alar, ko'p yashanglar. Mana shu opamga bitta yordam qilinglar sizlar. Xudodan qaytsin, akalar, bizdan qaytmasin. Ali, Elizabeth, Rozin. O, alaykum assalom. Братишка, как дела? Хорошо. Как? Как тебя зовут? Хорошо. Меня зовут Арун. О, молодец, Арон, молодец. Ты красавчик, братишка. Я тебя знаю. Ты Садар Ганс, я каждый день я поставил лайк. Молодец, Чё, подарку? спасибо. Спасибо, братишка, спасибо. Ничего страшного. Rahmat, rahmat. Do'stlar, u tomonga kimda imkoniyat bo'lsa, menga shart emas. Meni qo'l oyog'im butun. Молодец! Rozi bo'lsin. Zo'r bola, zo'r bola. Alloh rozi bo'lsin. Mashalloh, akam. Akalarim meni, multimilliarderlarim meni. Joninglar sog' bo'lsin, joninglar sog' bo'lsin, akalar. Yolg'iz boquvchisi yo'q, mana shunday ayolga yordam beryapsizlar. Xudoyim sizlarni martabalarni bundan-da buyuk qilsin. Qirg'izistondan Jaloloboddan ekan mana shu opamiz qo'ldan kelgancha monetani ayamanglar. Alloh sizlarga ming qilaversin. Oddiy mana shu sovg'a bilan bir insonni hayotini o'nglaysizlar, Xudo xohlasa. Hozir tish qo'yib berib ketamiz mana shu opamga. Tish. Tish oladi, Xudo xohlasa. Opa, Abo. Qirg'izistondan meni kuzatib turgan, Qirg'izistondan meni поддержка qilib turgan juda ham bir chiroyli auditoriyam borda meni. Qirg'izistondan ham kuzatishadi meni. Ana shu odamlardan siz uchun bitta iltimos qilib so'rayman. Karta raqamingiz bo'lsa, bitta karta raqamingizni ham ayting. Ачылды. 730 72 30. Eshitdinglarmi? Алып турчу, Бека, кел. Qirg'izistondan kuzatib turgan xalqim, донатор akalarim bo'lsa, подарка ni ayamanglar. Oddiy xalqim o'layotgan bo'lsa, mana shu opamni kartasiga oz ozdan qo'ldan kelgancha tashlanglar, tish qo'ydiramiz opamga, tish. Ovqatni maza qilib yeysan, opam. Nechta tish yo'q, nechta? Nechta yo'q? Hozir жок. Tepa yo'qmi umuman? Oh, oh. Жок, Сардор, жок. Bo'ldi. Мамиге коюп берет. Экран кана. Рахмат, Алла ыраазы болсун, рахмат. Эмне жок кылдың, Имран? Ma, Diyor bola. Mona Ali Frozen, yolg'on dunyo, Xalid. Mashalloh, мужик. Ата русча айта албайм да, орусча билбейм. Спасибо, молодец, молодец. Biznikilar qattiq, biznikilar qattiq. Ayting, qirg'izchalab, aytavering, aytavering, kartangizdan aytib qo'ying. 730 72 30. Экран кана. 730 72 30 ekan. Ism, имя nima chiqadi, имя? Гүлзада М деп чыгат. Gulzoda M bo'lib chiqgan, akalar. Mashalloh. Alloh qabul qilsin meni bu mehribonlarim. Рахмат, Алла рахмат. Mana-da hozir mana. Do'stlar, mana shunda saxovatpesh akalarim bor, mana ko'ryapsizlarmi? Jannatiyda bu insonlar bor-ku, jannatiy. Kartasiga ham oz-ozdan tashlayveramiz. Qirg'izistondan meni ko'rayotganlar bormi? Hozir dalni berayman. Qirg'izistondan kim ko'ryapti meni? Mana shu opamga kartalariga ham tashlayveramiz. Yana bitta raund o'ynaymiz, o'zi tishni puli chiqadi. Bemalol tishlar qo'ydirib olishadi, xudo xohlasa. Eh, ey, mana Qirg'izistondan ko'rayotganlar ko'p ekan. Akalar, oz-ozdan mana shu bovurimizga yordam qilamiz. Ayamanglar, o'zimizni bir tug'onimiz. Ayamanglar, oz-ozdan saxovatpesh akalarim Qirg'iziston, Qozog'iston, давай, ayamanglar. Opa, kartangizga aqcha tushsa ko'rinadimi? Ha, tushadi. Tushsa sizga ko'rinadimi? Ha, tushgan жок. Мынаяктан көрүнөт түшсө. Hali tushgan yo'qmi? Жок. Tashlamabsizlar, tashlamabsizlar, akalar. Karta pastda yozilyapti, karta. Diyorbek, Ali, Yolg'on dunyo, Mona, Frozen, Halid, Juma, WZB, Dima. Молодец, мужик, молодец. Opa, bosin yana bitta raund, bosin. Bosin. Bosinglar, yigitniki bo'lsin, akalar, opalar menga emas. Shu opamga. Shu opamga beringlar. Alloh bersin sizlarga, akalar. Bitta-bitta sigaret chekmasa, bitta-bitta flesh ichmasa ichmabmiz, kola ichmasa ichmabmiz. Shu opamga beringlar. Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Bitta tish qo'ydirsin opalar. Opa bitta tish qo'ydirsin, duo qiladi sizlar. Mana shu akalarimni orqasidan deydi, bitta tish qo'ydirdim deydi, duo qiladi. Ayamanglar, iltimos. Bitta monetalaring bo'lsa ham mana shu opaga uringlar, iltimos. Kimda bo'lsa bitta gul bo'lsa ham u tomonga uringlar. Meni oyog'im qo'lim butun, yig'ib ketaveraman. Peshonamda bor. Meni rizqimda ham shu opamga beringlar, akalar, iltimos. Ya молодец, ya молодец. Мужик, rahmat. Рахмат, Алла ыраазы болсун, рахмат. Opa, karta raqamingizni to'g'ri ayting, odamlar topolmayapti. 730 72 30. Tushunishimcha, 730 72 30. Tushunishimcha, 730 72 30 Gulzoda M chiqadi. Qanday bank, opa, qanday bank? Ошка О деңгиде. Кудашка фри кана. 730 72 30. Мен бирок эме Сардар мен билет элем да мен. Аллахтан сурайт элем, билет элем, кеңешиң билет элем мен. Мен билет элем. Мен айтат элем. О, сени карабайт жок, мен ал келет мага дейт элем. Рахмат, Алла ыраазы болсун, рахмат. Молодец, молодец. Meni hech kim, mani xalqim, meni kuchli xalqim. Рахмат. Aka opa singillarim kuchli. Meni hech kim. Tomonga beringlar, jon jigarlar, u tomonga. Bitta haydanglar, ozgina qoldi. Tish olamiz, tish. Opaga tish olamiz. Opa, viza karta bormi, viza? Ha, viza bor. Ayting viza. Ayting viza. Hozir vizani olib kelay. Viza. Tish olamiz, tish. Opaga tish. Mana shu jiyachalar baxtiga sog' yursin. Opaga tish olamiz. Зубы, зубы. Зубы, зубы, зубы. Oh, зубы, зубы, зубы. Rahmat, Alloh rozi bo'lsin. 47 14 70 00 52 64 12 18. Yana bitta. Oppa. Yana bitta. 47 14 70 00 52 64 12 18. Eshitdinglarmi? Akalar, Alloh rozi bo'lsin. Ali Jasur, молодец. Красавчик. А ertaga тоже borasizmi? 47 14 70 00 52 64 12 18. Kim deb chiqadi? Gulzoda M deb chiqadi. Gulzoda M. Gulzoda M deb chiqadi. Ikkita kartasi bor. Ey, bitta sigaret chekmabsan, chekmabsan, do'stim, bir pachka. Shu opaga ber, yaxshi ulug' ayyom kunlardamiz. Duo qilib yursin, balo qazolardan asraydi. Mana bunday insonlarga yordam bersang, Alloh senga yordam beradi, do'stim. Ber shu opaga ozgina, ber shu rizqingdan ozgina, ber shu opaga. Shu opa sal o'yinlansin. Xudo xohlasa, men battledan keyin o'zim tashlab qolmay yana 100 dollar. Nasib bo'lsa. To'tog'im, to'tog'im. Assalomu alaykum rahmatullohi va barakatuh. Assalomu alaykum. Rahmat. Братан, как дела? Bovurim, bovurim, xudo xohlasa, men o'zim kartangga ham aqcha solib qo'yaman. Tish qo'y, tish, tish. Opa, Ova. молодец. Men tishni soldirib, men video qo'yaman, Sardor. Bo'ldi, ha, tish soldirdim. Biroq qaysi deb ayta olmaydi ekanman-da. Mayli, nima desangiz deng, mayli, qizig'i yo'q. Nima desangiz deng, mayli. Allohga shukur. Alhamdulillah. Rahmat. Alloh rozi Молодец, bo'lsin. Akalar, молодец sizlardan. Ko'rdinglarmi? Bir insonni ko'nglini ko'tarib qo'ydinglar. Alloh sizlarga xursandchilik bersin. Sherda opa, sog' bo'ling. Rahmat, Salomat Sardor. bo'ling. Alloh rozi bo'lsin, den sog'lik бол. Жүзүң жарык болсун, ырыскың кенен болсун, Сардор. Мага берсең, Аллахым сага миңди берсин. Аллах таалам сага көп бала берсин. Артың мал бассын, алдыңды тапочкалар бассын, илахым. Аллахым сага ден соолук берсин. Дүйнө тургунча туруң. Эки дүйнө бактылуу болуңуз, өмүрүңүз узун болсун. Бизге берсеңиз, Аллах таала миң эселеп берсин. Жетимдин башын сыласаңыз, Аллах таалам сизге ишиңизге ийгилик берсин, эч качан оорубаңыз. Рахмат. Алла разы болсун. Akalarimga ham rahmat. Amin. Allohu akbar. Qabul bo'lsin. Mayli, Shirin opa. Salomat bo'ling. Jiyanlar o'pib qo'ying, bo'pti. Mayli, xo'p. Ana, ko'rdinglar, mana qanday xursand bo'ldi. Qanday xursand bo'ldi, молодец. Молодец, респект sizlarga, do'stlar, респект.